Bir kişinin ayolu oldu de bo'lsa ve ular bilan birga qaynisinglisi ham bo'lsa, bu holatda qaynisingil yarim mahram hisoblanadi. Lekin ayolu oldu da yo'q bo'lsa, qaynisingil nomahram hisoblanadi, deyishdi. Shu gap to'g'rimi? Bismillah, alhamdulillah, va salatu vassalamu ala rasulillahi va ba'd. Bu to'g'ri gap emas bu. Chunki qaynisingil o'zi mahramligi haqida dalil yo'q. Mahramligi haqida dalil yo'q. Alloh subhanahu va taolo harom qilingan ayollarni aytganda ikkita opa singilni jamlash harom degan. Ya'ni bu deganiki qaynisingil mahram degani emas bu. Jamlash harom degani ya'ni bir vaqtda nikohda jamlash harom deyiladi. Agar opasidan ajralsa yoki opasi dunyodan o'tsa yoki taloq qilib ajralsa, iddasi tugasa, undan keyin singlisiga uylansa bo'ladi. Ya'ni mana bu narsa o'sha vaqtinchalik harom qilingan ayollar safiga kiradi. Ya'ni harom qilingan ayollar o'zi aslida nikohi harom qilingan ayollar ikki xil bo'ladi. Abadiy harom qilingan ayollar bor. Masalan, onasi, masalan, opasi, qizi, singlisi, xolasi, ammasi kabi va emizgan onasi yoki qaynasi, xotinining onasi va xotinining qizlari, erkashib kelgan qizlari. Mana bular, ya'ni abadiy harom kishiga. Va vaqtinchalik harom bo'lgan ayollar bor. Bular o'sha opa singil, masalan, opasiga uylangan bo'lsa, singlisi kishiga vaqtinchalik harom bo'ladi va xuddi shuningdek 4 ta ayoli bor bo'lgan ayolga boshqa 5-chi ayolni olish, ya'ni harom. Lekin vaqtinchalik harom bu degani, agarda 4 bitta xotinidan ajralsa, yana uylansa bo'ladi. Lekin bu deganiki, masalan, 4 ta xotini bor bo'lgan odam 5-chi xotinga uylana olmaydi degani, bu dunyodagi hamma ayollar bunga mahram bo'lib qoldi degani emas-ku. Xuddi shunday opa singilni jamlab bo'lmaydi degani, uni singlisi mahram bo'lib qoldi degani emas bu. Shuning uchun ko'pchilik odamlarda noto'g'ri tushunchalar borki, xuddi mana shu jamlash harom bo'ladi degandan tushunib qolgan, demak bu mahram ekan yoki yarim mahram ekan degan gaplar aytib qolingan. Yarim mahram degan narsa yo'q. Yarim mahram degan narsani balkim bu noto'g'ri tushuncha hozir aytganimizdek vaqtinchalik harom bo'lib turgan degan narsani tushungan bo'lishi mumkin. Agar unday bo'lganda ham uni opasining oldida bo'lish bo'lmasligini, uni ahamiyati yo'q uni. Endi modomiki opasi odamda nikohida bo'lib turgan bo'lsa, singlisiga uylanish harom bo'ladi. Uylanish harom. Ammo uni mahram nomahramchilik jihati bo'lsa, u boshqa narsa. Nomahram hisoblanadi, shuning uchun ham bu narsalarda ehtiyot bo'lish kerak bo'ladi. Ko'pincha mana shu qaynisinglar bilan masalan qancha nimalarda yomon ishlar bo'lib qolgan holatlari ko'p eshitgansizlar masalan. Bu narsa shariatga amal qilmasligidan bo'ladi. Chunki bir joyda yashagandan keyin ko'pincha bitta uyda, bir hovlida yashashga to'g'ri kelib qoladi. Aka-ukalar masalan yashashiga o'xshagan, masalan, o'shunday opa-singillar bir joyda bo'lsa, misol uchun, o'shanda pochchasi bilan birga yashashga to'g'ri kelib qoladi. Mana bu holatlar keyin shayton o'rtaga aralab har xil yomon ishlar bo'lishga olib keladi. Shariatda bu narsa harom qilingan ayollarda, ya'ni muharram, mahram masda, ya'ni bu xuddiki begona ayollardek bo'ladi buni. Aloqasi xuddiki u bilan muomala qilish begona ayollardek bo'ladi. Odamlardagi tushuncha bu noto'g'ri tushuncha bu. Allohu a'lam.